Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Efirda yana Oydin hayot live talk show'si. Assalomu alaykum azizlar. Bugun 6-yanvar, dushanba. Mana yangi yilning ham yana bir yangi haftasini boshlab oldik. Oldinda 1 yillik imkoniyatlarimiz bor. Oldinda bizni buyuk ishlar kutmoqda. Shunday ekan azizlar, har kunimiz kechagidan da sermazmun, chiroyli amallarga, yaxshi suhbatlar va go'zal voqealiklarga boy bo'lsin deymiz. Aziz teletomoshabinlar, biz har doimgidek to'g'ridan-to'g'ri efirdamiz. Siz o'zingizni qiziqtirgan savollar bilan mehmon mutaxassislarimizga murojaat etishingiz mumkin. Buning uchun o'zingiz bilgan 71-214-17-79 raqamiga bir soat davomida bevosita qo'ng'iroq qilishingiz, 99-487-20-27 raqamning Telegram kanaliga yozma murojaat qilishingiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham ko'rsatuvimizga tegishli ma'lumotlarni kuzatib borishingiz mumkin. Va bizni FM 103.1 radio to'lqinlari orqali ham tinglashingiz mumkin, balki tinglayotgandirsiz. Hurmatli teletomoshabinlar va muxlislarimiz, sizlarga a'lo kayfiyat hamrohligini tilagan holatda bugungi dasturimizni boshladik. Aziz muxlislar, O'zbekiston telekanalida uzatilayotgan to'g'ridan-to'g'ri efirlarimizda SMS so'rov yo'lga qo'yilgan va biz bugungi SMS savolni ham e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Oilada bolaga zo'ravonlikni oqlash mumkinmi? Ushbu savolni yana bir qara qaytarib o'tmoqchiman. Oilada bolaga zo'ravonlikni oqlash mumkinmi? Ushbu savolga javobni 1700 qisqa raqamiga yo'llashingiz mumkin. Ha javob uchun 010, yo'q javob uchun esa 011 kodini yuboring aziz muxlislar. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Ayni mana shu jarayonda faol ishtirok etishingizni so'rab qolamiz. To'g'ri aytasiz va Oxinjon, shu o'rinda muxlislarimizga yana bir muhim gapni eslatib o'tishni joiz deb bildik. Aslida bugungi dasturimiz uchun Oydin hayot live dasturi ijodkorlari juda ham qiziqarli sermazmun sahifalarini tayyorlagan edik. Ammo hayotimizda bo'ladigan ba'zi bir voqealar bizni ham be'tibor qoldirmadi va shuning uchun ham biz bugun mavzuyimizni aynan hayotimizda bo'layotgan ana shu voqealarga mos tarzda o'zgartirishimizga to'g'ri keldi. To'g'ri aytasiz Barno opa, o'zini shu jamiyatning haqli a'zosiman degan fuqaro borki, bu voqeaga befarq qaray olmaydi. Shunday ekan, Oydin hayot live dasturi ijodkorlari ham mutaxassislar fikriga tayangan holda ushbu voqeaga tez va xolis munosabat bildirishni lozim deb hisoblaydilar. To'g'ri aytasiz va biz bu mavzu haqida biroz keyinroq suhbatlashamiz. Hozir esa studiyamizga huquqshunos, Toshkent davlat yuridik universiteti mehnat huquqi kafedrasi o'qituvchisi Muhammadamin Karimjonovni taklif etsak-da, ular bilan 2020 yilning 1-yanvardan boshlab kuchga kirgan va kirishi kutilayotgan nizom va qoidalar bilan bir qadar tanishib chiqsak. Marhamat, ularni taklif etamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Muhammadamin, xush kelibsiz. Xush ahvolinglar. Muhammadamin aka, sizni yana bir karra yangi yil bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Rahmat. Studiyamizda xush ko'rdik. Ana endi sizdan aytingchi, bu yildan boshlab qanday yangi qoidalar kuchga kirmoqda? Sizdan shularni bilmoqchimiz. Avvalo mana Adliya vazirligini huquqiy axborot Telegram kanalida ham bu haqida batafsil ma'lumot berildi. Ya'ni 1-yanvardan o'sha kuchga kirgan o'zgarishlar haqida mana 40 dan ortiq o'zgarishlar 1-yanvardan kuchga kirdi. Endi men asosiy, ya'ni keng jamoatchilikni qiziqtirgan o'sha dolzarb masalalarga to'xtalib o'taman. Ulardan eng muhimlari mana 2020 yilda 1-yanvardan boshlab to'ylar, oilaviy tantanalar, marakalar va marosimlar o'tkazilish tartibini belgilab beruvchi nizom kuchga kirdi. Ushbu nizomda nimalar deyilgan? Ya'ni bilasiz, o'sha bizda o'sha to'ylar, turli oilaviy tadbirlar o'ta dabdabozlik yoki o'sha turli ortiqcha sarf-xarajatlar bilan o'tardi. Shularni endi tartibga solish bu zamon talabiga aylandi hamda ushbu nizom mana sentyabrda o'sha O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis palatalarining kengashida qaror qabul qilingani mana 1-yanvardan kuchga kirdi. Xo'sh, bunda qanaqa o'zgarishlar ro'y berdi? Ya'ni avvalo to'ylar, oilaviy tadbirlarda, ya'ni unda qatnashuvchilar soni belgilab qo'yildi. Ya'ni to'ylarda masalan 200 nafargacha. Agar bo'lsa osh berish marosimi bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa 250 nafargacha shaxs ishtirok etishi belgilab qo'yildi. Agar endi qo'shaloq to'ylar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ikkita to'y yoki ikki yoki undan ortiq to'ylarda qo'shib qo'shaloq to'ylar bo'ladigan bo'lsa, bunda 250 nafargacha shaxs, agar endi osh berish marosimi bilan bog'liq bo'lsa 300 nafargacha shaxsni ishtirok etishi belgilab qo'yildi. Juda yaxshi. Muhammadamin aka, ming bor uzr, albatta hozir kerakli ma'lumotlarni beryapmiz. Hozir O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti. Undan so'ng yana endi mana shu mavzu haqida batafsil ma'lumot berasiz. Aziz teletomoshabinlar, O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti. Bizdan uzoqlashmang.
Aziz teletomoshabinlar, siz O'zbekiston teleradio kanalida Oydin hayot live talk show'sini to'g'ridan-to'g'ri efirda tomosha qilyapsiz va biz dasturda davom etamiz. Va biz huquqshunos Muhammad Karimjonov bilan 2020-yilning 1-yanvardan boshlab kuchga kirgan va kirishi kutilayotgan nizom va qoidalar haqida suhbatlashyapmiz. Va Muhammad Amin, yuqoridagi fikrimiz ana shu to'y tantanalarini tartibga solish haqida boshlangan edi. Marhamat, batafsilroq. Albatta, Barnapa, yana o'zimda ham savolim bor edi. Muhammad Aminaga, bir necha yillardan beri to'ylarni tartibga solish bo'yicha albatta bir qator ishlar amalga oshirib borilmoqda, lekin hali natija bergani yo'q, to'g'rimi? Aynan mana shu yildan boshlab mana shu harakatlarni samarali bo'lish uchun qanday chora-tadbirlar ko'rilmoqda? Albatta, ya'ni nizom qabul qilingani bilan bu hali javobgarlik yoki bir nima deydi, qonun doirasida javobgarlik belgilanmasa, buni samarali bo'lmaydi. Shu nuqtai nazardan hozir qonun loyihasi kiritilgan, ya'ni O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha hamda unga ko'ra ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga 192 prim-1 modda, ya'ni o'sha to'ylar, tantanalar hamda marosimlar o'tkazish qoidalarini buzganlik uchun ma'muriy javobgarlik kiritilyapti. Xo'sh, qanday masalan javobgarlik doirasi belgilanyapti? Agar o'sha shaxslar ushbu nizomda belgilangan qoidalarni buzadigan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorini 10 baravar, ya'ni bu degani hozirgi kunda bazaviy hisoblash miqdori 223 ming deb oladigan bo'lsak, bu 2 230 ming so'm jarimaga tortiladi agar fuqarolarimiz qoidalarni buzadigan bo'lsa. Endi agar mansabdor shaxslar, ya'ni o'sha to'yxona, kafe, restoranlarning egalari buzadigan bo'lsa, bu 30 baravarigacha jarimaga tortiladi. Deyarli bu 6 milliondan ko'p ziyod mablag' bo'ladi. Agar o'sha to'yxona, restoran egalari tomonidan ushbu xatti-harakat 1 yil davomida yana takroran sodir etiladigan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdori 50 baravari. Bu degani o'sha 11 milliondan ziyod mablag' jarimaga tortiladi. Ya'ni bu hozir loyihada bor, ya'ni kuchga kiradi, o'sha kodeks, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks yangi bir modda bilan to'ldiriladi. Endi yana bir o'sha qoidalarda, asosiy qoidalarga to'xtalib o'tsam, ya'ni ushbu nizomda belgilab qo'yildiki, o'sha to'y tantanalar ertalabki soat 6:00 dan 23:00 qadar o'tkaziladi hamda faqat 1 kun. Endi mana diniy marosimlar esa 3 kun. 3 kundan ortiq o'tkazilishi mumkin emas. Bundan tashqari o'sha turli xil ortiqcha dabdaba bilan bog'liq bo'lgan o'sha to'y marosimlar bilan kelin chaqirdi, kuyov chaqirdi, chorlar deymiz, yoki turli xil o'sha kuyov navkar, kelin navkar kabi o'sha marosimlarni o'tkazish mumkin emas. Bundan tashqari o'sha diniy marosimlar bilan bog'liq bo'lgan, bu o'sha din tomonidan ham, boshqa tomonidan ham to'g'ri kelmaydigan, masalan, yettilik, payshanbalik yoki 20 oshi, 40 yoki yil oshi kabi marosimlarni ham o'tkazish taqiqlab qo'yildi. Tushunarli. Muhammad Amin, ana shu qoidalarga rioya qilinishini nazorati qaysi organlarga, kimlarga yuklatilgan? Ya'ni o'sha yuqorida aytdim, nizom qabul qilindi dedim, o'sha Oliy Majlis palatalar kengash qarori bilan. Bundan tashqari alohida respublika komissiyasi tuzildi. Ya'ni o'sha to'ylar, tantanalar, o'sha oilaviy marosimlarni muvofiqlashtiruvchi respublika komissiyasi tuzilgan hamda uni hududiy bo'linmalari. Bundan tashqari endi buni nima qilish faqatgina davlat organlarining vazifasi emas. Bunda albatta o'sha jamoatchilik nazorati ham muhim rol o'ynaydi. Ya'ni o'sha jamoatchilik nazorati, bundan tashqari o'sha fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari yoki masalan ichki ishlar organlari, bilamiz, endi bu nizomda ham belgilab qo'yildi, o'sha to'y tadbirlarida, o'sha to'y kortejlarida 3tadan ortiq mashinalarda ishtirok etishi taqiqlanadi. Bu endi masalan mashinalar bilan bog'liq tomonlarini bu Ichki ishlar vazirligi masalan nazorat qiladi. Demak, bu qanday ko'rinishda amalga oshiriladi? To'y qilishni niyat qilgan xonadon egalari xabar berishlari va albatta bu haqda masalan to'y qiluvchi shaxs o'sha o'zini o'sha fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organi xabardor qilish kerak. Bundan tashqari agar siz 50 dan ortiq kishi qatnashadigan masalan biror bir tadbir amalga oshiradigan bo'lsangiz, albatta o'sha to'yxona, restoran, kafening egasi bilan shartnoma tuzishingiz kerak. Shartnoma tuzlar. Yoki bo'lmasa mana o'sha to'y kortejlari deyapmiz. Bular o'sha to'ylarga xizmat ko'rsatuvchi o'sha turli xil o'sha yuridik shaxsmi yoki shaxslar, albatta litsenziyaga ega bo'lishi kerak. Tushunarli. Yana qanday qoida, nizomlar kuchga kiradi? Yana bir muhim o'zgarishlardan biri mana 1-yanvardan, mana ko'pchilikni hurmatli haydovchilarimiz uchun juda ham bir qiziq mavzu. Endi 1-yanvardan boshlab yo'l patrul xizmati xodimlari mobil kameralar, ya'ni o'sha tanalariga o'rnatilgan body kameralar orqali o'z xizmat faoliyatini amalga oshiradi. Hozir ko'pchilik muxlislarimizda turli xil tushunmovchilik bo'lyapti. Bu mobil kamerani mobil telefon bilan adashtirib olishadi. Yo'q. O'sha yo'l patrul xizmati xodimlari alohida maxsus jihozlangan body kamera, ya'ni mobil kamera bilan, uni mobil telefon bilan nima qilmaydi? Ya'ni yo'l patrul xizmati xodimi o'z xizmat vazifasini mobil telefonida nimadir videoga tushirishi mumkin emas. Agar yo'l patrul xizmati xodimi o'z xizmat faoliyatini o'sha body kamerasiz amalga oshirayotgan bo'lsa yoki uni masalan o'sha mobil telefoni orqali agar nimaga
videoga tushirayotgan bo'lsa, yo'l harakati ishtirokchisi, ya'ni haydovchi unga hujjat taqdim qilmaslik huquqiga ega. Yoki yana hozir ko'plab tushunmovchiliklar sodir bo'lyapti, ya'ni yo'l patrul xizmati xodimi u o'sha body kameraga tushirilgan tasvirni haydovchiga ko'rsatish majburiyatiga ega emas. Uni masalan, menga ko'rsatib bering o'sha sodir etgan huquq buzarligimni deb, masalan, haydovchi unga talab qilishga haqli emas. Lekin yo'l patrul xizmati xodimi albatta body kamera bilan ta'minlangan bo'lishi kerak. Yana bir muhim o'sha bu 2018 yil 1-dekabrda Vazirlar Mahkamasining 975-sonli qarori qabul qilingan edi. Ya'ni yo'l patrul xizmati xodimlarini yo'l harakati qatnashchilari bilan o'zaro munosabatlarni tartibga soluvchi hujjat. O'sha hurmatli haydovchilarga maslahat bergan bo'lardim, ushbu 975-sonli qarorni 2018 1-dekabrdagi o'sha chiqarib qo'yib, o'sha mardachoylaringga solib qo'yinglar. Ya'ni albatta sizlarni faoliyatlaringizda qo'l kerak. Yana bitta muhim jihati bor-da, bu o'zi kuchga kirgan edi. Ya'ni masalan, sizni yo'l patrul xizmati xodimi to'xtatadigan bo'lsa, haydovchi patrul xizmati xodimidan dislokatsiya hujjati ko'chirmasini so'rashga haqqi bor. Ya'ni haqiqatan ham ushbu yo'l patrul xizmati xodimi mana shu tegishli hududda o'z xizmat vazifasini amalga oshirishga haqlimi? Ya'ni haydovchi so'rashi mumkin. Qani o'rtoq sergent yoki nima? Menga o'sha dislokatsiya hujjatini ko'chirmani ko'rsating. Ya'ni siz haqiqatan ham shu yerda o'z xizmat vazifangizni bajarishga haqli emasiz. O'z navbatida esa yo'l patrul xizmati xodimi ko'rsatishga majbur. Juda yaxshi. Bu albatta ko'pchilik uchun qiziq ma'lumot hisoblanadi va bizni bee'tibor qoldirmaydigan teletomoshabinlarimizdan qo'ng'iroq bo'lyapti va biz ular bilan bog'lanamiz. Labbay, hurmatli muxlis, siz to'g'ridan to'g'ri efirdasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammalaring yaxshimisizlar? Rahmat. Assalomu alaykum. Kirib kelgan yangi yillaringiz bilan tabriklayman. Rahmat. Sizni ham tabriklaymiz. Jizzaxdan Nafisaman. Marhamat, Nafisa opa. Mutaxassisga savolim bor edi. Ha, bemalol. Agarda mana shu to'y marosimlarini uyda, hovlida qilmoqchi bo'lsa, odamlarning soni cheklangan bo'ladimi yoki o'sha ixtiyoriy ravishda nima odam aytishimiz mumkinmi? Tushunarli. Rahmat, savolingiz uchun rahmat. Yuqorida aytib o'tdim, bu ishtirokchilar soni, u siz restoranda o'tkazasizmi yoki nima deydi? Xonadonda o'tkazasizmi? O'sha 200 nafar, 250 nafargacha, agar endi qo'shaloq to'ylar bo'ladigan bo'lsa, 250, 300 nafargacha. Endi yana bir jihati bor. Bu o'sha diniy marosimlar bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, bunda osh berish marosimi mustasno, bunda osh berishni ham o'sha rivoya qilish kerak, lekin boshqa masalan diniy mana fotiha xonlik deymiz, bunda masalan cheklanmagan. Ya'ni o'sha nimada janaza deymiz, bunda diniy nimada cheklanmagan, lekin to'y, oilaviy tadbirlarda bu xonadoningizdami yoki restorandami, bu o'sha tegishli belgilangan limitga rioya qilishi shart. Qayerda bo'lsa ham o'sha albatta 200 kishi deyildimi? Demak, 200 kishi ishtirok etish kerak. Lekin har holda Muhammad amin, meni o'zimdan hali bir qoniqarli javob olganim yo'q. Ana shu chaqirilgan mehmonlarni sonini kim nazorat qilishi mumkin? Endi masalan, haqiqatan uyda o'tkazsangiz buni nazorat qilish imkoni yo'qdir, lekin masalan, turli restoran, kafelarda buni masalan o'sha ularda o'zi joy soni nima qilingan bo'ladi, shunga qarab endi maxsus yuqorida aytib o'tdim, nazorat qiluvchi organlar shular tomonidan masalan nazorat yoki monitoring ishlari amalga oshirilishi mumkin. Yana bir narsa hisobga olinganmi? Masalan, to'yxonalarda 500 kishiga mo'ljallangan to'yxonalar bor, katta-katta to'yxonalar. Ular shunga yarasha soliq to'laydi. Ularning ham o'ziga yarasha chiqimlari bor, to'g'rimi? Ular odam soni cheklanadigan bo'lsa, o'sha 500 kishidan oladigan daromadni 200 kishidan olish uchun stolni narxini yoki o'sha xizmat haqqini biriga bir qilib ko'tarib qo'ysa, yana bir kere xalqqa og'irlik qildi, aytib o'tdim, ya'ni o'sha 50 kishidan ortiq bo'lsa endi shartnoma qilinadi. Endi shartnoma munosabatlarini tomonlar endi narxnomani endi mustaqil belgilashlari mumkin. Endi bu tomoni nima? Yana bir narsani shu joyda aytib o'tmoqchiman. Ya'ni bunda endi to'y hashamlarida bilasiz, bizda turli xonandalar, turli raqqosalar, buni miqdori ham belgilab qo'yildi. Ya'ni 2 kishidan ortiq xonanda yoki guruhda ishtirok etishi taqiqlanadi. Tushunarli. Oxirjon, bilasiz, mana shu mavzu, to'g'risini aytsam, esimni tanibmanki, haligacha o'zini dozarbligini yo'qotgani yo'q. Umid qilamizki, xalqimiz ham o'zi mehnat peshona terisi bilan topayotgan mablag'ni qayerlarga sarflash haqida o'ylab ko'radigan vaqt keldi. Shu o'rinda ozgina lirik chekinish qilsak, o'sha mashhur shoirimiz, o'sha marhum shoirimiz, O'zbekiston xalq shoiri Erkin Vohidovning ajoyib misralari bor edi. Nega Yapon 100 yil yashar, o'zbek buncha yoshga bormaydi degan. Garchi bizdan 100 bor farovon,
garchi bizdan 100 karra to'qdir, to'y harjida 100 ta boy yapon, bir kambag'al o'zbekcha yo'qdir degan bir nimalarni yozib o'tganlar. Haqiqatan ham bu nizomni qabul qilinishdan maqsadim shu ortiqcha sarharajatni oldini olish, turli dabdabaga yo'l qo'ymaslik maqsadida nizom qabul qilindi-da. Albatta, va bu qabul qilinayotgan nizomlar aslida xalqimizning turmush tarzini yaxshilash, farovonlashtirish maqsadida. Har bitta inson o'zining huquqlaridan to'laqonli foydalanishiga qaratilgan. Biz buni anglab yetsak bo'ladi. Yana bir muhim o'zgarishlar haqida hozir mana qish mavsumida turibmiz. Mana o'sha olis qishloqlarimizda endi to'g'ri ochig'ini tan olish kerak, gaz masalan to'liq yetib bormagan. Bilamiz, ko'pchilik o'sha dov daraxtlarini, tut daraxtini yoki boshqa daraxtlarni kesadi. Majbur bo'ladi. Majbur bo'ladi. Shuning uchun hozir mana o'zgarish 1 yanvardan kuchga kiryapti. Agar tut daraxtlarini kesganlik uchun endi masalan jarima bor. Bizda o'sha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga ko'ra o'sha dov daraxtlarni yoki turli ko'chat nihollarini g'ayriqonuniy ravishda kesganlik yoki yo'q qilganlik yoki shikastlaganlik uchun jarima belgilangan. Ya'ni bu o'sha bazaviy hisoblash miqdorini 10 barobarga, ya'ni 2230 minggacha siz ishtirok o'sha jarimaga tortilishingiz mumkin. Endi hozir 1 yanvardan shu o'zgarish bo'ldiki, endi shu hududda masalan tut daraxti kesilsa, shaxs jarimaga tortilyapti. Shu jarimani 50% miqdori mana shu hududda o'sha tut ko'chatlarini yetishtirish, ko'paytirish uchun sarflanadigan bo'ldi. Mana bu hozirgi mana qishki mavsumda ham bu dolzarbmi? Shu fuqarolarga ham aytib o'tardim. Shu ehtiyot bo'ling, ya'ni bu o'sha noqonuniy daraxt, dov daraxtlarni kesganligingiz uchun ham o'sha javobgarlikka tortilib qolishingiz mumkin. Yaxshi. Ana endi ta'lim, fan va ijtimoiy sohalarni rivojlantirishga oid qanday muhim qarorlar? Ha, bu bo'yicha ham juda muhim bir qarorlar bo'ldi. Ya'ni mana 2020-yil 1 yanvardan boshlab 10 ta oliy ta'lim muassasasi o'zini o'zi moliyalashtirishga o'tyapti. Bular, ya'ni qaysi oliy ta'lim muassasalari? Ya'ni ilmiy hamda pedagogik salohiyati yetarli, o'sha moddiy texnik bazasi yetarli hamda shakllangan, ya'ni o'sha moliyaviy jihatdan barqaror bo'lgan, masalan Toshkent davlat yuridik universiteti, Toshkent iqtisodiyot universiteti, moliya instituti hamda bir qator, ya'ni 10 ta oliy ta'lim muassasasi o'zini o'zi moliyalashga o'tyapti. Bu nima degani? Ya'ni endi bular o'zini o'zi moliyalashga o'tgandan keyin ba'zi bir nimalarda ya'ni mustaqil bo'ladi. Ya'ni turli xil masalan pulli xizmat ko'rsatishlar, masalan malaka oshirish kurslari, ya'ni pulli shular tashkil etilishi mumkin. Ha, bu qanchalik xalqimizga nima deydi? Yengilroq yoki foydali taraflari bormi o'zini o'zi boshqarish? Endi hozirgi masalan bozor munosabatlari sharoitida, ya'ni o'zini o'zi moliyalashga o'tgandan keyin bu masalan qo'shimcha masalan aytyapman, turli xil kurslar tashkil qilinishi mumkin, pulli malaka oshirish kurslari, masalan turli mana super kontrakt yoki boshqa narsalarda o'sha oliy ta'lim muassasasi o'zi mustaqil belgilaydi. Buni natijasida oliy ta'lim muassasasiga hisobiga o'ziga qo'shimcha mablag' tushadi. Bu esa albatta biz pedagog xodimlarga bir qo'shimcha nima deydi, oylik ustamalar belgilanishiga olib keladi. Bu kontrakt miqdorini oshib ketishiga sabab bo'lmaydimi? Ya endi hozir bu oliy ta'lim muassasalari o'zi ya'ni o'zini o'zi moliyalashga mustaqil o'tgandan keyin davlatdan hech qanaqa yordam bo'lmaydi. Davlat unga pul ajratmaydi. Bular endi bozor munosabati bo'lgandan keyin har bir ya'ni topshiruvchi abituriyentdan agar cho'ntagi ko'tarsa bemalol o'qishi mumkin. Shunday bo'lganda ham davlat nazorat qilib turadimi? Aynan mana shu. Endi yo'q, ba'zi bir narsalar, ba'zi bir nimalarni endi davlat nazorat qiladi, lekin mana moliyaviy jihatdan ular o'zini ya'ni mustaqilligiga erishadi. Tushunarli. Muhammad Amin, mana shu oxirgi yillarda yurtimizda turizm sohasiga ham juda ham katta ahamiyat berilyapti. Aslida biz yuqorida tilga olgan mavzuni har biri haqida batafsil ko'proq gapirishimiz mumkin. Bugun esa biz har bir sohada bo'layotgan muhim o'zgarishlar haqida to'xtalyapmiz. Turizm sohasida qanday o'zgarishlar? Turizm sohasida ham mana turli turizmni keng, mana gastronomik turizm deyapmiz, mana O'zbekistonga mana bizni o'sha palovni yeb ketganlar albatta qaytib keladi, yoki masalan tibbiyot turizmi, turizmni turli sohalari rivojlanyapti. Bundan tashqari o'sha vizasiz rejim, masalan Xitoy Xalq Respublikasi yoki uni o'sha Gonkong, agar ushbu nimalar o'sha tegishli ravishda ro'yxatdan o'tib qaytish chiptasi bo'lsa, albatta O'zbekistonda 7 kun davomida masalan vizasiz yurish nimasi belgilab qo'yildi. Yana bir qator, ya'ni boshqa davlatlarga ham masalan vizasiz tartib o'rnatilishi hozir mana ko'rib chiqilyapti. Tushunarli. Muhammad Amin, siz bilan bo'lgan suhbatda shu narsani tushunishimiz mumkinki, har birimiz hayotimizda ijtimoiy yoki iqtisodiy, siyosiy hayotda bo'layotgan o'zgarishlardan o'zimiz boxabar bo'lganimiz, har birimiz o'zimizga foydali ekanligini. Albatta. Yana juda bir yana o'zgarishlardan biri, mana endi o'zimizni bevosita o'zim mehnat huquqi bo'yicha mutaxassisman. Mana 2020-yil mana 1 yanvardan boshlab mehnat qonunchilik sohasida ham katta bir tub islohotlar bo'ldi. Ya'ni bu o'sha yagona milliy mehnat tizimi idoralararo kompleks dasturi yaratildi. Bu nima degani? Endi mana mehnat shartnomalari tuzilayotganda yoki o'zgartirish yoki bekor qilinayotganda albatta bu yagona nimada ro'yxatga olinadi. O'sha internet nimasi orqali dastur bor. Shu dastur orqali ro'yxatga olinadi. Bu qanaqa yengillik beradi? Endi masalan tasavvur qiling, oldin siz pensiyaga chiqayotganingizda
pensiyaga chiqishda qayta ishlagansiz, u tashkilotga yugur, bu tashkilotga yugur yoki u tashkilotda hali hujjatlar yo'qolib ketgan bo'lsa, ma'lumot arxivga chop yoki umuman arxivdan yo'q bo'lsa, sudga borib, hali stajda tikilish, shunaqa narsalar yugur-yugur juda ko'p edi. Hozir endi bu yagona bitta dastur bo'ladi, ro'yxatdan o'tkaziladi, qulaylik bo'ladi. Bundan tashqari mana 1-yanvardan boshlab elektron mehnat daftarchalariga o'tilyapti. Hali yugur, aqachop, baqachop, ya'ni ortiqcha sansalorlik hamda ortiqcha byurokratik narsalar olib tashlanadi. Yana bitta muhim o'zgarishlardan biri prezidentimizni o'sha qarorlari bilan xabarlaring bor, byurokratik to'siqlarni yanada qisqartirish bo'yicha prezidentimizning qarorlari chiqdi. Ushbu qaror bo'yicha 28 turdagi hujjatlarni davlat tashkilotlari tomonidan talab qilish taqiqlab qo'yildi. O'z navbatida fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari tomonidan ham ushbu hujjatlar, masalan, oldin bilardingiz, yashash joyingdan ma'lumotnoma olib kel, vaqtinchalik turgan joying bo'yicha ma'lumot, yo ishsiz bo'lsangiz, ishsizligingiz to'g'risida bitta ma'lumotnoma olib kelishingiz kerak edi. Bu esa o'z navbatida korrupsiyani o'tishiga olib kelardi. Mana hozir 28 turdagi hujjatlarni talab qilish ham qat'iyan taqiqlab qo'yildi. Albatta, bu ham katta yangilik va yangilik hisoblanadi. Va muxlislarimizdan qo'ng'iroq bo'lyapti, ular bilan bog'lanamiz. Labay, hurmatli muxlis, siz to'g'ridan to'g'ri efirdasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Angren shahridan Shahan Tolibman. Savolim bor edi. Marhamat. 10-11 sinfga mana bu 4-chi chorakdan endi bu 10-11 sinflarga qiziqqan fanlar bo'yicha dars o'tiladi degan internetda o'qidim. Shu qanchalik haqiqat, shu to'g'ri so'ramoqchi edim. Tushunarli bo'ldi. Marhamat. Rahmat. Ya'ni albatta to'g'ri o'qibdilar. Ya'ni hozir mana ta'lim tizimimizda ham katta o'zgarishlar bo'lyapti. Ya'ni endi hozir bu ko'rib chiqilyapti. Ya'ni endi talaba, ya'ni tanlov asosida, ya'ni 10-11 sinf o'quvchilari tanlov asosida o'zi fanni tanlaydi. Masalan, kimdir shifokor bo'lmoqchimi, shu o'zini sohasi bo'yicha, masalan, ximiya, biologiya sohasini masalan 10-11 sinfda o'qib shuni. Kimdir gumanitar soha bo'yicha ketmoqchimi, tarix yoki o'sha ijtimoiy fanlarni o'qib, ya'ni o'zini, ya'ni tanlov asosida fanlarni tanlash imkoniyati berilishi ko'zda tutilyapti. Juda ham yaxshi. Muhammad Emin aka, siz bilan juda ham ko'p gaplashishimiz mumkin. To'g'ri. Ayni sizni sohangiz ko'pchilikni qiziqtiradigan mavzu. Shunday ekan, siz bilan navbatdagi ko'rsatuvlarimizda yana suhbat uyushtiramiz. Albatta, biz to'g'ridan to'g'ri efirdamiz, vaqtni hisobga olmasak bo'lmaydi. Sizga katta rahmat. Rahmat sizlarga ham e'tiborlaringiz uchun. Muhammad Emin, sizga hamkorlik uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz va keyingi uchrashuvlarimizgacha sog'lik salomatlikda ko'rishguncha sog' bo'ling. Rahmat. Aziz tomoshabinlar, dasturimizda qisqa tanaffus, biz birozdan so'ng davom etamiz. Shunday ekan, O'zbekiston telekanali kanaldan uzoqlashmang. Rahmat. Aziz tomoshabinlar, efirda Oyna hayot live talk show'si, biz jonli efirda davom etamiz. Albatta, Barnopa, bayramni juda ham yaxshi kutib oldik. Hammamizning kayfiyatimiz a'lo darajada bo'ldi. Lekin yangi yilning ilk kunlarida jamoatchilikni larzaga solgan bir voqelik haqida to'xtalib o'tmasak bo'lmaydi, chunki bu oilada bolaga zo'ravonlik haqida. To'g'ri aytasiz, Oxinjon, ana shu xabarlar tarqaganida hattoki kechalari ko'zlariga uyqu kelmagan odamlarni ham uchratdik. Bu xalqimizning bolajon xalq ekanligidan va boshqaning dardiga befarq emasligidan dalolat bo'ladi. O'zi aslida, Oxinjon, bilasizmi, bolalik inson hayotidagi eng qisqa palla hisoblanadi. Bolalik juda ham tez o'tib ketadi va imkon qadar ana shu bolalikni chiroyli xotiralar bilan, go'zal voqealar bilan to'ldirishga harakat qilishimiz kerak. Ming afsuski, jamiyatimizda buning aksini ham ko'rishimiz mumkin bugungi kunda. Barnofa, qadim-qadimdan xalqimizda bir yaxshi maqol bor. Bir bolaga 7 qo'shni ota-ona degani. Bu degani, jamiyatning har bir a'zosi bolalarga oid tarbiya usullari va qoidalarini yaxshi bilish kerak degan nazarimda, to'g'rimi? Juda ham to'g'ri aytasiz. Xonjon, bunda nafaqat bolaga bo'lgan munosabat bilan bog'liq, balki bolaning ruhiy va huquqiy, insoniy huquqlari borligini ham har birimiz o'sha to'laqonli xabardor bo'lishimiz kerak. Menimcha, Barnopa, o'zingizni sohangizdan kelib chiqqan holatda mana shu muxlislarimizga maslahatlar berib o'tsangiz, menimcha ayni muddao bo'lgan bo'lar edi. Albatta, Oxinjon, bajonidir, zero Oyda hayot live dasturi ijodkorlari hayotimizda bo'layotgan har bitta voqea hodisaga jonli tarzda o'sha reaksiya bildirishga harakat qilamiz va qo'limizdan kelganicha yo'ldan adashganlarni qaysidir ma'noda ko'zlarini ochishga yoki bir e'tiborli bo'lishga turtki bo'la olsak, albatta o'z maqsadimizga erishgan bo'lamiz va biz har doimgidek qadrdon do'stimiz tomon yo'l olamiz. Juda ham yaxshi.
Demak, bugun biz hayotimizda ro'y bergan ba'zi voqealarga o'zimizni javobimiz o'laroq bugungi kunda o'sha bolalarga nisbatan ishlatiladigan zo'ravonlik haqida to'xtalib o'tishimiz kerak. Ba'zi bir fikrlovchi insonlar bolani tarbiya qilgandan keyin usullar ham turli xil bo'lishi mumkin-ku. Nima uchun men o'zimni farzandimni tarbiyalash barobarida majburan unga zo'ravonlik qiladigan bo'lsa, buning uchun jamoatchilik meni qoralash kerak degan noto'g'ri fikrga ham borishadi. Hattoki ba'zi ota-onalar o'z farzandiga shaxsiy mulk sifatida qarab, men jazolasam uni yaxshi bo'lsin deb jazolayapman. Onaman, otaman, haqqim yo'qmi degan gaplarni ham gapirishadi. Ammo ular o'zlari bilgan bilmagan holatda shunday xatoliklarga yo'l qo'yishadiki, aslida tarbiyaning o'ziga xos usullari bo'lgani bilan ularni o'sha ulardan ko'zlangan maqsad va ularni olib boradigan yo'llar ham turlicha bo'lishi mumkin. Ana endi tarbiyani o'zi nima deydigan bo'lsak yoki tarbiya nimadan tashkil topgan deydigan bo'lsak, uning ichiga albatta juda ham ko'p omillar kiradi. Shu qatorida, demak, tarbiyaning ichiga bo'ysunish degan fikrni ham kirgizishimiz mumkin. Ammo bo'ysunish o'zining ma'no jihatidan ikki xil bir ko'rinishda bo'lishi mumkin. Tarbiyaning ichiga bo'ysunish kirar ekan, har bitta bola katta bo'lish barobarida bo'ysunishga o'rganishi kerak. Va mana shu bo'ysunishning ikki xil ko'rinishi bor. Demak, birinchi turdagi bo'ysunish bu yashash barobarida rioya qilish kerak bo'lgan barcha qoidalarga rioya qilishni o'rganishi nazarda tutiladi. Ya'ni jismoniy darajada bola o'z tanasini, o'z yashash joyini, hududini, ko'chalarni, ana shu butun tabiatni ozodaligi uchun mas'ul ekanligi ruhiyati bilan tarbiyalanish kerak va albatta ozodalikka bo'ysunish kerak. Ozodalik qonun qoidalarini o'zlashtirib olish kerak. Navbatdagi bu o'sha tartibga, bu ish joyida bo'ladimi, insonlar bilan muomala munosabatda bo'ladimi, har joyda tartibga bo'ysunishi shart. Bunga o'rgatishimiz kerak. Va salomatlik nuqtai nazardan ham bo'ysunadigan qoidalar bor. Ya'ni inson o'zining organizmiga zararli bo'lgan moddalardan voz kechishi, o'ziga foydali bo'ladigan narsalarga rioya qilishga bo'ysunishga shart. Bunga o'rgatgan bo'lishimiz kerak. Ana endi ruhiy darajadagi bo'ysunishimiz kerak bo'lgan qoidalar ham bor. Bular, demak, ma'naviyat nuqtai nazardan olganda inson bir-birini hurmat qilishi, kattalarni izzat qilishi yoki bizni o'zbek millati bizda albatta birinchi ko'rgan inson iloji boricha assalomu alaykum deb so'rashini odat qilish kerak. Demak, ma'naviy nuqtai nazardan qoidalar borki, demak, unga rioya qilishni o'rganish kerak. Insoniy qoidalarimiz bor. Ya'ni bir-biriga xiyonat qilmaslik, birov ko'rmasa-da uning orqasidan g'ibat qilmaslik kabi insoniy qoidalar bor. Albatta, unga ham rioya qilishni o'rganish kerak va jamiyatdagi o'ziga xos qoidalar bor. Masalan, aytaylikki, jamoatchilik transportini ozoda saqlash yoki uni o'sha buzmasdan ehtiyot qilib, keyingi avlodga yetkazish uchun ham ehtiyot qilib foydalanish va juda ham ko'plab o'sha qoidalar jamiyatda mavjud va ana shu qoidalarga rioya qilishga bola albatta o'rganish kerak. Bu qoidalarga bo'ysunishi kerak. Lekin agar ahamiyat beradigan bo'lsak, mana shu qoidalar inson rioya qilganda unga foyda keltiradigan qoidalar hisoblanadi. Ana endi bo'ysunishni noto'g'ri tushungan holatda hayotda uchrab turadigan ikkinchi bir tur ham mavjudki, uni biz qo'sh tirnoq ichidagi yozilmagan qoidalarga majburlar deb olishimiz mumkin. Masalan, qarang, jismoniy zo'ravonlik. Ya'ni tana jarohati yetkazish. Shu o'rinda bilasizmi, Oxinjon, shu insonni kim bo'lishdan qat'iy nazar tanasiga jarohat yetkazish bu nafaqat yurisprudensiya, ya'ni huquq nuqtai nazardan, insoniylik huquq nuqtai nazardan, hattoki mana diniy nuqtai nazardan ham taqiqlanadi. Boshqa insonga tana jarohati yetkazish mutlaqo mumkin emas. Bunga hech kimning haqqi ham yo'q. Va psixologik nuqtai nazardan ham bu ish butunlay taqiqlanadigan bir munosabat hisoblanadi. Ayniqsa bu agar ota-ona tarafidan yoki yaqin oila a'zosi tarafidan bu ish qilinadigan bo'lsa, bu menimcha hech qanday tartib qoidaga sig'maydi. Ayniqsa insoniylikka ham kerak bo'lsa to'g'ri kelmaydigan holat. To'g'ri aytasiz. Shu o'rinda aytib ketish kerak, Oxinjon, bizni terimizni mayda-mayda kletkalari bor. Ana shu kletkalar xotiraga ega bo'ladi va bolaga tushirilgan bir shapaloq tarsak, uni o'zini xotirasidan chiqishi mumkindir-ku, lekin uning kletka darajasidagi xotirasidan chiqmas ekan. Va har gal kinofilmda bo'ladimi
yoki ko'chada kimdir boshqa odam tarsak tortib yuborganda, ana shu voqelik uni xotirasida gavdalanib, o'sha ruhiy holatga tushaverar ekan. Shuning uchun ham zinhor farzandlarimizga qo'limiz bilan tanasiga ozor yetkazmasligimiz kerak. Kaltaklash haqida gap so'z bo'lishi ham mumkin emas. Ko'pincha holatlarda farzandimni tartibga o'rgatyapman, o'zimni aytganimni qildirishga o'rgatyapman, u yaxshi odam bo'lsin, deyapman, deb kaltaklash usulidan foydalanishadi. Haqorat, harakatlarni cheklash, ya'ni burchakka qo'yib qo'yiladi soatlab bolalar yoki oyoq-qo'llarini bog'lab qo'yish holatlari yoki kichkinagina hujrachalarga qamab qo'yish darajasigacha boriladi. Afsuski, mana shunday harakatlarning barchasi bolaning ruhiyatiga o'ta salbiy ta'sir qilish natijasida uni zinhor yaxshilikka chorlamaydi. Aksincha, nafratga, g'azabga, ko'ngil qolishga va hayotga bo'lgan butunlay ishonchini yo'qolishiga olib keladi. Endi ruhiy darajadagi jazolash turiga shularni kiritishimiz mumkin. Qo'rqitish bolani. Juda ham usullar ko'p. Hattoki bizni o'zimiz uchun beozor hisoblangan yig'lama ana bobo kelyapti deganning o'zida ham bolada qo'rquv paydo bo'ladi. Ko'chalarda juda ham ko'p o'zim guvohi bo'laman. Imkon qadar ana shunday yosh onalarni tanimasam ham to'xtatib, shu narsani, shu ishni qilmaslikka har doim chaqiraman. Demak, doimiy tanqid qilish ham bu ruhiy darajadagi bo'ysunishga majbur qilinadigan o'sha zo'ravonlikka kiradi. Kamsitish, haqoratlash, solishtirish kabi biz qo'llaydigan usullar ham ruhiy zo'ravonlik sirasiga kiradi. Mahrum qilish, biror bir o'zi istagan narsasidan yoki avvaldan bir joyga borishga biz reja qildik, sen mana shu ayb xato ishni qilib qo'ygani uchun sen bormaysan yoki senga ana shu sovg'ani bermayman deb mahrum qilish ham ruhiy o'sha jazolashga kiradi. Arazlab olish, ya'ni katta insonlar farzandlari bilan gaplashmay qo'yishadi. Aziz tomoshabinlar, qo'limdagi kitob Barno Ilhomovga tegishli bo'ladi. To'ng'ichim deb nomlangan ushbu kitob bola tarbiyasida amaliyotchi ruhshunos maslahatlari deb atalgan. Ayni mana shu kitobda hozir Barno opam bir qancha misollar keltirib o'tyaptilar. Mana shu ma'lumotlarni ushbu kitobdan olishingiz mumkin va to'g'risi men ham efirga qadar tanishib o'tdim. Haqiqatda har birimiz uchun kerak bo'ladigan, o'rganadigan ma'lumotlar yozilgan ekan. Rahmat Oxinjon. Va biz zo'ravonlik o'tkazilayotgan yoki ana shu bolaga nisbatan zo'ravonlik qilinayotganini bolani o'zini tutishidan ham bilib olishimiz mumkin. Xulq-atvoridan ko'rinishimiz mumkin. Ya'ni qarang, bolalarga bu o'tkazilgan bir tadqiqot, bolalarga shunday savol berishgan: yovuz odamlar qayerdan paydo bo'lishadi deyilganda, bolalarni o'zi bergan javobi ko'pchilikni juda ham bir larzaga solgan javob bo'lganki, u bolalar yoshligida sevilmagan, u bolalarni yoshligida yaxshi ko'rishmagan, ana shunday odamlardan yovuz odamlar paydo bo'ladi degan javobni bolalarning o'zi aytyapti. Mehr ko'rmagan. Mehr ko'rmagan, sevilmagan, yaxshi ko'rilmagan. Ya'ni doimiy ravishda jazolangan bolalardan ana shunday yovuz odamlar paydo bo'ladi. Yana biz hayron bo'lamiz, Adolf Gitlerlar qayerdan paydo bo'ladi deb. Demak, ular o'ziga berilganini dunyoga qaytib beradi. Boshqachasiga iloji yo'q. Chunki har bitta inson o'zida nimaiki bo'lsa, shunigina qaytarib berishi mumkin. Yo'q narsani hech kim hech qachon hech qayerdan ola olmaydi. Albatta, xalqimiz bekorga aytmagan, nima yeksang, shuni o'rasan deb. Va bu ham bitta misol. Haqiqatan tarbiyaga juda ham katta e'tibor qaratish kerak. Juda ham to'g'ri va quyidagi belgilar orqali biz ana shu bolaga zo'ravonlik o'tkazilayotganini aniq bilib olishimiz mumkin. Demak, bola bu haqda to'g'ridan-to'g'ri aytadi. Meni uryapti, urishyapti, turtkelayapti, chiqishtirmayapti degan gaplarni gapiramiz. Afsuski, ko'pchilik holatlarda biz ota-onalar, kattalar bolalarning mana shu gaplariga chaqimchi bo'lmagan, qachon qarasa seni xafa qilishadi, hamma yomon, sen yaxshisan degan bir murojaatlar bilan ahamiyat bermaymiz. Aslida haqiqatan ham uning ustidan zo'ravonlik o'tkazilayotgan bo'lishi mumkin. Va diqqat qilasiz, zo'ravonlik shart emas, har doim o'sha jismoniy yetkazilgan jarohat bo'lishi shart emas, ruhiy darajadagi zo'ravonlik ham bolaga juda ham og'irlik qiladi. Demak, belgilarsiz tana og'riqlaridan shikoyat qilaveradi. Biror bir kasalligi yo'q, u yoki bu joyi og'riyotgani haqida doim gapiraveradi. Demak, bu bolaga e'tiborni qaratish kerak, so'rash kerak, nima uchun, qayeri, qaysi sababdan og'riyotganini. Ya'ni xulqi agressiv va destruktiv bo'ladi. Ya'ni agressiv deganda yonidagi bolalarni tishlab olishi, ular bilan doim
urishi yoki destruktiv deganimizda o'sha o'yinchoqlarni sindirishi, uy jihozlariga zarar yetkazishi, qayerda yursa ham o'sha vayron qiluvchi harakatlarni amalga oshiradigan bolada, demak, mana shunday zo'ravonlik o'tkazilayotgan bola bo'lishi mumkin. Navbatdagi. Ha, og'riqlarga befarq bo'ladi ana shu bola. Agarda doimiy jismoniy zo'ravonliklar ostida qolgan bola tanasining og'riqlariga ham beparvo bo'lib qoladi. Xalqimizda shunday gap bor-ku, ursang eti qotadi, gapirsang beti qotadi degan. Demak, kaltaklar ham ta'sir qilmaydigan darajaga yetib qoladi. His tuyg'ulari yo'q. Yuzida hech qanaqa emotsiya ko'rmaysiz, yopiq bo'ladi. U bolalar ochilishi butunlay qiyin bo'lganlar bo'ladi. Nigohi oyna kabi sovuq bo'ladi ana shu bolalarni. Ahamiyat bersangiz, rangpar va yuzlari baxtsiz ko'rinishdagi bolalar zo'ravonlik ostidagi bolalar hisoblanadi. Yana yolg'iz qolishdan qo'rqadi, hech kimga ishonmaydi, ota-onasidan qo'rqadi, boshqa bola yig'lasa qo'rqib yig'lashi mumkin. Savollarga juda qisqa javob beradi. Ha yoki yo'q. To'g'ri. Yo'q degan javoblarni beradi va tana jarohati yetkazadi boshqa odamlarga ham va ko'pincha holatlarga suiqasdga moyilligi kuchli bo'ladi, harakati kuchli bo'ladi. Va afsuski, mana shunday voqealar bugungi bizning hayotimizda borligini afsuslar bilan tan olishimiz kerak, lekin yuqorida siz aytgan gapni alohida yana bir ta'kidlab o'tamiz. Har bitta inson bu dunyoda yashar ekan, albatta o'zini o'sha yoshlik, navqironlik paytiga ko'proq ishonib yashaydi. Lekin bu hayot o'tkinchi, barchamiz belimizdan quvvatimiz, qo'limizdan kuchimiz va imkoniyatlarimiz kamayadigan paytlar ham keladi. Ana shunday paytlarda biz farzandlarimizga nimani bersak, yuqorida siz aytmoqchi, nima eksak, shuni o'ramiz. Bugun biz farzandlarimizga mehrni bersak, mehr olamiz. Nafratni bersak, ertaga g'azabni olishimiz mumkin. Shunday ekan, barchamiz jamiyatimizdagi har bitta bolaga mas'ul ekanligimiz hissi bilan yashaylik, toki bizning xalqimizni bolajonlarning bolaligi xotiralarda faqat go'zal voqealar orqali saqlanib qolsin. Barnoba, haqiqatda ko'pchilik uchun foydali, tushunarli ma'lumotlar bo'ldi va aziz el tomoshabinlar, bir narsani aytib o'tmasam bo'lmaydi, bu men uchun ijodiy guruhimiz uchun ayon. Barnoba to'g'risi qattiq shamollaganlar, lekin mana shu ko'rsatuvni hurmat qilib, aziz el tomoshabinlar, sizlarni hurmat qilgan holda betob bo'lsalarda bugun Barnoba to'g'ridan to'g'ri efirda sizlarga imkon qadar mehnati bilan, harakati bilan sizlarga ma'lumot berishga harakat qildi. Barnoba, sizga katta rahmat. Barnoba, chunki yaqinda sayohatda bo'lib keldilar. Menimcha iqlimning o'zgarishi sizga qattiq ta'sir qildi. Ertangi ko'rsatuvimizda Barnoba qaysi davlatda bo'ldilar va nima uchun shamolladilar? Buni birgalikda barchamiz bilib olamiz. Oxinjon, rahmat. Shu o'rinda barcha teletomoshabinlardan bugungi o'sha ovozim uchun uzr so'rayman. Rahmat e'tiboringiz uchun. Albatta, ular bizni to'g'ri tushunadi, chunki biz to'g'ri efirdamiz. Barnoba, sizga sog'lik salomatlik tilab qolaman shu o'rinda. Aziz teletomoshabinlar, hozir mana shu berilgan ma'lumotlarni albatta bee'tibor qoldirmaysizlar degan umiddamiz. Farzand tarbiyasiga alohida e'tibor qaratishingizni so'rab qolgan bo'lar edik va biz birozdan so'ng dasturda yana davom etamiz. Hozir bizda qisqa tanaffus. O'zbekiston teleradio kanalidan uzoqlashmagansizlar. Aziz teletomoshabinlar, siz O'zbekiston teleradio kanalida Oydin hayot live talk show'sini to'g'ridan to'g'ri efirda tomosha qilyapsiz. Biz dasturimizga davom etamiz azizlar. Biz dasturimiz avvalida oilada bolaga zo'ravonlikni oqlash mumkinmi degan SMS savolini o'rtaga tashlagan edik. Texnik sabablarga ko'ra hozir bu SMS savol efirda emas. Menimcha o'zingiz uchun aynan mana shu savolga javob beryapsiz degan umiddamiz. Va Oyda hayot live dasturi ijodkorlari ishonchlari komilki, bizning barcha yurtdoshlarimiz ko'pchiligi mana shu savolga yo'q degan javobni yo'llashyapti va biz mana shu javoblarni qabul qilamiz. Va yangi yilning ilk kunlarida ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib, ko'plab hamyurtlarimizning bezovtalanishiga, istiroblarga sabab bo'lgan voqea bizni navbatdagi mavzuda so'z ochishga majbur qildi. Suhbatimizni jurnalist va yurist Zafarbek Solijonov bilan davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Marhamat. Davom ettiring. Assalomu alaykum. Marhamat, Zafarbek, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va salom. Va suhbatimizni ana shu dolzar bugungi voqealik haqida boshlaymiz, Zafarbek. O'zingizni fikringizni bildirsangiz, marhamat. Bu borada bolaga
bolani nima qilish bo'yicha qiynash masalasida gapiradigan bo'lsak, zo'ravonlik masalasi. Bu bizni qonunchilikda bu narsaga jiddiy e'tibor berilgan. Umuman xalqaro me'yorlardan boshlaydigan bo'lsak, 1989-20-noyabrda bola huquqlari to'g'risida konvensiya qabul qilingan. Bunga O'zbekiston 92-yil 9-dekabrda a'zo bo'lgan va bu keyinchalik amaliyotga qo'llanila boshlagan. Endi bola huquqlarini buzgan shaxslarga nisbatan u ota-ona bo'ladimi boshqa shaxsmi? Eng avvalo konstitutsiyamizda 64-moddasi belgilab qo'yilgan har bir ota-ona bolasiga g'amxo'rlik qilishga majbur. Ular agar shu holatlarni buzadigan bo'lsa g'amxo'rlik qilish boshqa ularga albatta chora ko'riladi, ma'muriy, jinoiy, hatto ular tegishli komissiya xulosasi olingandan so'ng ulardan ota-onalik huquqidan mahrum qilish ham mumkin tegishli tashkilot tomonidan. Zafarbek aynan hozir chuqurroq yondashadigan bo'lsak mana shu mavzuga to'g'risini aytadigan bo'lsa 2-yanvar kuni sodir bo'lgan voqea haqida biz suhbatlashyapmiz. Aktrisa Madina Muxtorovaning xonadonida bo'lgan va uni farzandiga bo'lgan tajovuz deymizmi, zo'ravonlik deymizmi haqida gaplashyapmiz. Aynan mana shu voqeani eshitib siz o'zingizda nimalarni his qildingiz? Qanday munosabat bildirasiz mana shu mavzuga? Jurnalist sifatida birinchi ko'rgan holatim, ya'ni Madina Muxtorovaning farzand emasligini o'sha bilgan vaqtimda, ya'ni umuman u haqida tasavvurim bo'lmayib turgan paytda videodan ko'rib bu ko'p qatori meni nafratlandi. Ya'ni kim ekanligini tanimagan paytingizda. Tanimagan. Taniganimdan keyin ko'p artistlar, mana hozir hype juda ham rivojlanib ketdi. Bu ham bir PR-dir deb o'yladim-da o'zimcha. Ko'pchilik shunaqa o'ylashdi. Albatta. Lekin birinchi ko'rganimda rostdan ham nafratlandim. Bola huquqlari, demak, O'zbekistonda bitta o'sha bola misolida O'zbekistondagi bola huquqlarini men o'zim uchun xulosa qildim. Chunki oila ilmiy amaliy markazi bor, Vazirlar Mahkamasi huzurida. Uni o'tkazgan so'rovnomasida bolani tarbiyalashda unga nisbatan jismoniy kuch ishlatish holatiga qanday qaraysiz? Ya'ni tarbiya bosqichida uni jismoniy kuch, misol uchun burash yoki urish masalalarida 44.4% sinf rahbarlari buni qo'llab-quvvatlagan. 39.5% fan o'qituvchilari ham qo'llab-quvvatlagan. Eng qizig'i 45.2%, ya'ni O'zbekistonda deyarli yarim ota-onalar o'sha o'tkazib so'rovnomada qatnashgan yarim ota-onalar buni qo'llab-quvvatlashini bildirgan. Bu foyda. Demak, xulosa qilsak bo'ladiki, ana shu yuqorida siz aytib o'tgan sondagi ota-onalar mana shu usullardan o'zlari foydalanishadi. Foydalanishadiki, mana shu narsani qo'llab-quvvatlashgan. Va biz ham yuqorida to'rt ta'kidlab o'tdingiz, Zafarbek, biz kimningdir shaxsiy hayotini muhokama qilish uchun bu yerga yig'ilganimiz yo'q. Ana shu voqelik sabab mana shu masalaga alohida bir urg'u berish, e'tibor berish maqsadimiz bugun. Zero farzandlarimiz bizning kelajagimiz. Va mana shunday oilalarda tarbiya topgan bolalardan ertaga qanday bir jamiyat a'zosi shakllanadi? Gap shunda. Zafarbek, bir narsani aytmoqchiman. Hozir birinchi aytib o'tdingiz, men hali kimning farzandi ekanligini bilmadim, lekin albatta qayg'urdim deyapsiz. Nima deb o'ylaysiz? Balki aynan shunga o'xshash holatlarda, balkim hozir taniqli insonning farzandi bo'lgani uchun shunaqa shov-shuv bo'lib ketdimi? Agar oddiy insonning farzandi bo'lganda qanchalik bu e'tibor jalb etardi? Nima deb o'ylaysiz? Bolani so'zlariga qaraydigan bo'lsak, bizda bir narsa shakllangan, bola yolg'on gapirmaydi degan bir xulosa bor bizni xalqimizda. Shu xulosadan kelib chiqadigan bo'lsak, har qanday bola bo'lganda uni o'rnida jamiyat shunaqa o'zini reaksiyasini bildira olardi. Lekin xulosa qilishga shoshmaslik kerak har qanaqa vaziyatda. Xolis yondashish kerak. Uni tegishli o'sha tashkilotlar tomonidan o'rganilguncha umumiy xulosa berishga shoshmaslik kerak. Bizning xalqimizda shunaqa narsa shakllanib qolyapti oxirgi voqealardan so'ng. Bir voqeani ko'rdim, albatta shu baqir chaqir qilib shov-shuv ko'tarib tashlashyapti. Men bu narsaga qarshi turaman. Lekin Zafarbek, fikrimga qo'shilsangiz kerak deb o'ylayman. Mana shunday mavzularning muhokama qilinishining o'zi bizni bolajon xalqimiz uchun o'ziga xos bir uyatli holat bo'lishi kerak. Biz buni gapiryapmizmi? Demak, bu hayotimizda bor. Uni qanchalik silliqlashga yoki ehtiyot bo'lib atrofidan aylanib o'tishga harakat qilmaylik, bor ekan. Xalqimiz aytmoqchi, daraxtning uchi shamol bo'lmasa qimirlamaydi degan maqollar ham bejiz emas. Va Barnoba kelin, muxlislarimizdan qo'ng'iroq qilyapti, ular bilan bog'lanamiz. Labay, hurmatli muxlis, marhamat, siz to'g'ridan to'g'ri efirdasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Umidjon bo'laman. Avvalambor sizlarga minnatdorligimni bildiraman, shunaqangi bir dolzarb kasb
ahamiyat kasb etadigan shu mavzuni olib chiqqanligi uchun. Mana bizni bilamizmi, farzandlarimizni, bizlarni kelajagimizni, bizni o'zimizni, hayotimizni shu farzandlarimizni tasavvur qila olmaymiz-da. Endi shunaqa bir ba'zi bir holatlar bo'ladiki, ota-onalarimiz bilib-bilmasdan o'zini farzandiga tan jarohatlar yetkazib qo'yadi. Aynan misol uchun kuydirib qo'yishi mumkin yoki bo'lmasam biron bir holatlarda o'sha og'ir tan jarohatlari yetkazadi. Ana shu jarayonda davlat farzandlarimizni qaysidir ma'noda himoya qiladimi? Ularga misol uchun belgilangan tartibda bir jazo choralari qo'llaniladimi? Shu haqda bir yuristimizdan so'ramoqchi edim. Efirlarga ijodlarga omad tilayman, salomat bo'linglar. Salomat bo'ling. Rahmat, hurmatli muxlis, salomat bo'ling. E'tibor uchun tashakkur. Savol uchun rahmat. Juda ham o'rinli savol. Qonunlar nima deydi? Bolani nima huquqlarini himoya qilishdi? Davlat, bizi davlatimizda qonunlar juda ham yetarli darajada yo'lga qo'yilgan. Misol uchun, ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksda ham, jinoyat kodeksining 109-110 moddalarida ham, uni tegishli qismlarida ham bolani, umuman shaxsni, bolani himoya qilish bo'yicha davlat bu yerda mas'ul tashkilot hisoblanadi. Faqatgina uni ijrosi masalasi hozirgi kunda yo'lga qo'yilishi biroz suslashmoqda, buni ochiq aytish kerak. Lekin qonunlarimiz ham yetarli. Misol uchun, bola huquqlari to'g'risidagi o'sha bola huquqlari kafolatlari to'g'risidagi qonunimiz ham 2008-yilda chiqqan. Jinoyat kodeksiga qaraydigan bo'lsak, muttasil farzandlarini qiynab, urib, do'pposlab yurgan shaxslarga nisbatan jarima jazosi qo'llanilishi mumkin yoki ularni ozodlikni cheklash yoki ozodlikdan mahrum qilish mumkin. Undan tashqari, vasiylik va homiylik to'g'risida qonunimiz ham bor. 2014-yilda qabul qilingan. Bu qonunga ko'ra, misol uchun farzandlarini uradigan, farzandlarini o'sha yetarli ta'minotini ta'minlamaydigan yoki ichib yuradigan axloqiy buzuq ota-onalar masalasi yetarli yo'lga qo'yilgan. Ular tegishli komissiyalar o'zlarining xulosasini tayyorlaydi, sudga, fuqarolik sudiga taqdim qiladi. Undan avval o'sha tuman prokurorini ham ogohlantiradi, ya'ni huquqni muhofaza qiluvchi va sud qarori bo'yicha ular otalik yoki onalik huquqidan mahrum qilingandan keyin ular reabilitatsiya markazlariga joylashtiriladi yoki bu davr ichida ham joylashtirilishi mumkin va ularga alohida homiy yoki vasiy tayinlanadi. Ya'ni bola huquqlari bizda qonun bo'yicha yaxshi ta'minlangan, faqat uni realizatsiya qilish, ya'ni ijro masalasi buni alohida ko'rib chiqish kerak. Va muxlislarimizdan yana qo'ng'iroq bo'lyapti, ular bilan bog'lanamiz. Labbay, hurmatli muxlis, marhamat, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Rahmat. Hozir mutaxassisimiz aytishdi, ota-ona bir xil mas'uliyatni panishda 97 moddasida ko'rsatilgan deyishdi. Ona 5 kunlik hoya havasga berilib, farzandlarini 3 farzandni baravar tashlab ketvorsa, bunga qanday chora ko'riladi, qaysi idoralarga murojaat qilishimiz kerak? Hurmatli muxlis, qayerdan qo'ng'iroq qilyapsiz, o'zingizni tanishtirib oling, iltimos. Farg'ona viloyatida. Tushunarli, rahmat, salomat bo'ling. Endi bu yerda adashmasam, bolaki o'zi 3 nafar farzandning otasi bo'lgan bola haqida gap ketyapti, shundaymi? Onasimi? Onasini aytdi, xoya havaslarga berilib, 3 nafar farzandini tashlab ketgan onaga qanday chora ko'riladi? Bunday onaga nisbatan unga eng katta jazo chorasi ko'riladi, ya'ni uni onalik huquqidan mahrum etilishi mumkin. Bu holatda tegishli tuman o'sha qo'shnilar, qarindoshlar, yaqin qarindoshlar yoki mahalla fuqarolar yig'ini raisi, o'sha yerda ishlaydiganlar tegishli idoraga murojaat qiladi. Bular misol uchun vasiylik homiylik kengashlari tuziladigan bola huquqlarini nima qilgan tegishli xalq ta'lim bo'limlari bor. Ularda alohida komissiya bor. Bu komissiya shu masalalar bilan shug'ullanadi va keyinchalik onaga nisbatan misol uchun onalik huquqidan mahrum qilinadi, unga ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeks bo'yicha javobgarlik masalasi bor, jarima qo'llanilishi mumkin, axloq tuzatishlari yoki mehnatga, majburiy mehnatga jalb qilinishi mumkin. O'zi bu yerda eng katta jazo sifatida onalik huquqidan mahrum qilish, ya'ni ertadan keyin u ayol qariydi. Qariganda uni ta'minlaydigan shaxs qolmaydi. Meni farzandlarim ta'minlasin deydigan bo'lsa, u allaqachon onalik huquqidan mahrum qilingan. Mana bu yo'risi hozir ayni mana shu mavzu bo'yicha gaplashyapmiz-ku, o'sha Madina Muxtorovani farzandiga bo'lgan zo'ravonlik haqida. Hozir ko'pchilik insonlarimiz fikr bildirishyaptiki,
Madina Muxtorovani onalik huquqidan mahrum qilish kerak degan fikr bildiryapti. Hozir mana shu zo'ravonlikni shu darajasida yoki umuman qanday darajada bo'lsa bu onalik huquqidan mahrum etiladi. Bu yerda bo'lib o'tgan brifingdan xulosa qiladigan bo'lsak, Madina Muxtorovaga nisbatan bu holatga nisbatan 109-chi jinoyat kodeksining 109-chi modda 2-qismi bo'yicha jinoyat ishi ochilgan. Ya'ni bola 6 kunni 21 kun ichida unga nisbatan shunaqa zo'ravonlik holati amalga oshirilib kelingan. Lekin bu yerda shoshmaslik kerak. Shoshmaslik tavsiya qilaman, chunki tergov harakatlari hali to'liq yakuniga yetgan yo'q. Baribir so'nggi xulosa tergov xulosasi asosida qabul qilinadi. Tushunarli. Yana bir narsani so'rayman, bilmayman hozir. Zafarbek, bilishimizcha siz qalampir.uz saytida faoliyat yuritayotgan ekansiz. Xo'sh, sizning saytingiz keyinchalik ham shu voqelikni yoritib boradimi? Yana ma'lumotlar berib boradimi keyinchalik ham? Albatta, boshida bu materialni yoritilishiga Madina Muxtorovani farzandi ekanligini bilganimda yoritilishiga ozgina qarshi bo'ldim. Chunki o'yladimki, bu tekin PR qilyapti. Oxirgi holatlardan shu xulosaga keldim-da, ya'ni o'zini PR qilish maqsadida farzandidan foydalangan degan xulosaga keldim. Keyinchalik Ichki ishlar vazirligi tegishli o'sha bo'limi o'zini xulosasini bergandan so'ng bu jiddiy masala ekanini men o'zim uchun ham xulosa qildim. Bundan keyin ham bu masala oxirigacha yoritib boriladi. Hozirgi kunda o'sha brifing yakunida aytdiki, o'sha tegishli mas'ul tashkilot hatto Madina Muxtorovani agar tergov xulosasiga qaraladi, agar bu holat jiddiy e'tibor nima qilinadigan bo'lsa, xulosa qilinadigan bo'lsa, u onalik huquqidan ham mahrum qilinishi mumkin. Chunki u yerda aytayaptiki, Madina Muxtorova juda ham g'alati gaplarni gapirdi. Birinchi gapi, men onaman, farzandimni urishga haqqim yo'qmi dedi. Bu juda ham eski va o'zini oqlamagan stressiv hisoblanadi, ya'ni farzandni urib tarbiyalash. Bu boshqa yo'llarni qidirmasdan oson yo'lni tanlash hisoblanadi. Undan keyin aytdiki, meni o'g'lim kichkina farzandimga ota, uni xotini ona. Bu juda ham bir g'alati gap bo'ldi-da. Ona tuqqan ona o'zini oxirgacha vazifasini bajarish kerak, tarbiyalash kerak. U keyinchalik shu ayolni boqadi-da qaraganda, ya'ni o'zi mehnat layoqatini yo'qotganda, kusuzlanganda yoki pensiyaga chiqqanda boqadi. Nima o'zingiz aytganingizda nima eksang shuni o'rasan. To'g'ri. To'g'ri aytasiz va Zafarbek, mana o'zingizning mutaxassisligingizdan kelib chiqib va mana xalqni ichida yurasiz, muloqotda bo'lasiz. Aytingchi, bizning endi jamiyatimizda shu o'zbeklarda mana shunday voqealarni paydo bo'lishiga aslida nimalar sabab bo'lyapti deb hisoblaysiz o'zingiz? Nima uchun biz mana shu darajaga yetib boryapmiz? Eng asosiy sabab sifatida iqtisodiy tarafdan bizni davlatimiz oqsab qo'yapti oxirgi vaqt. Bu albatta o'z-o'zidan xalqqa, davlat fuqarolarga ta'sir qiladi. Ya'ni ular ota ham, ona ham qaraydigan bo'lsangiz, hozirgi kunda pul topish bilan ovora bo'lib qoldi. Lekin Zafarbek, urush paytlarida ham ota-onalarning farzandlari bo'lgan. Onalar... Lekin bunday munosabatni aksincha bizni o'sha o'zbek xalqimiz boshqa yurtlarni, boshqa o'sha mamlakatlarni yetim qolgan farzandlarini bitta oilaga 10 talab, 15 talab bolani bag'riga olgan xalqimiz. Nima uchun bugun farovon yashayotgan paytimizda biz o'sha iqtisodiyotni yoki tirikchilikni bahona qilib farzandlarimizga zo'ravonligimizni oqlashga harakat qilyapmiz? Bilasizmi, mutaxassis sifatida ham, ona sifatida ham men o'sha iqtisodiyotni, qiyinchilikni yoki pulli kamligini, ishni ko'pligini bahona qilib turib farzandga o'tkaziladigan zo'ravonlikni oqlash sifatida bir o'ziga parda qilganlarga mutlaqo qarshiman. Chunki shunday bir holatlarni ko'rganmiz, bu asarlarda ham yoritilgan. Ona ocharchilik paytida oxirgi luqmani ham farzandim yeya qolsin deb o'zi kunlab ochirgan onalarni ham bilamiz. Menimcha bu sabab zo'ravonlikni oqlashga sabab bo'la olmaydi. Yana bir narsani aytmoqchiman. Oilaviy zo'ravonlikka jamoatchilikni aralashuvi qay darajada bo'lishi kerak? Qanchalik haqlimiz? Qayergacha bizni chegaralangan, nimalarga huquqlimiz u, nimalarda biz jim bo'lishimiz kerak? Jamoatchilik albatta bunday masalalarga o'zini jiddiy e'tiborini qaratish kerak. Bu bitta shaxs timsolida, shu shaxs doirasida, misol uchun, hozir
umumiy masala, ya'ni bola, umuman bola huquqlari ko'tarilib ketdi-da bu yerda. Bitta bola misolda bola huquqlari, ya'ni farzand ota-ona farzandini urib tarbiyalaydi. Bu usuldan voz kechish kerak degan xulosa paydo bo'lyapti. Lekin bu narsani ham chegarasi bo'lishi kerak. Ya'ni haqoratdan qochishimiz kerak. Bunga albatta ma'muriy javobgarlik to'g'risida jinoyat kodeksida ham bunga jazo bor. Ya'ni Madina Muxtorovani ham haqorat qilib tashlashyapti ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Bundan qochishimiz kerak. To'g'ri aytasiz. Keyingi masala oilaga aralashishda albatta ehtiyot bo'lish kerak. Bu oilaga aralashadigan rasmiy tashkilotlar bor. Ular mahalla fuqarolar yig'ini, ular o'zlarining xulosasi sonradi. Yoki vasiylik va homiylik kengashi, maxsus komissiyalar bor. Mahalla albatta shular o'sha mahalla fuqarolar. Hammasi o'zlarining tegishli xulosasini bergandan so'ng ichki ishlar vazirlik tegishli bo'limida o'sha inspektor yoki o'sha tergovchi yoki surishtiruvchi o'zining xulosasini bergandan so'ng bu masalaga to'liq yondashishni o'sha tavsiya qilaman. O'shanda ham haqorat yoki boshqa masalalardan qochgan holda. Zafarbek, shu o'rinda aniqlik kiritib ketsangiz, ana shu muammosi bor oilani ana shu jamoa o'sha tashkilotga murojaati poylab o'tiriladimi? Agar poylab o'tirilsa, qachongacha, qaysi darajagacha kutib o'tiriladiki, murojaat bo'ldi bizga, bizga xabar keldi yoki bu qanday tartibda? Poylab o'tirish shart emas. U yerda misol uchun bog'chada tarbiyalanayotgan bola, misol uchun, uni tarbiyalovchisi bo'ladi. U xabar qilishi mumkin. Misol uchun, shu bolani menda tarbiyalanuvchi, uni badanida shunaqa nimalar bor, bunga hech qanaqa bizning aloqamiz yo'q. Buni albatta o'zlaring o'rganib ko'rishing kerak. Albatta bu yerda arizachi degan shaxs bo'lishi shart emas. Ya'ni aynan o'sha jabrlangan bolacha yoki uni nimasi yaqini xabar berishi ham shart emas. Uni ko'rgan inson borib turib xabar qilishi mumkin. Ya'ni ey palonchi farzandini urib tarbiyalayapti. Bir haftadan beri misol uchun podvalga solib uryapti degan ma'lumot yetkazganlik bilan, zo'ravonlik bilan tarbiyalayapti degan ma'lumot yetkazishi bilan bu yerda endi ijro hokimiyati, ya'ni ichki ishlar vazirligi yoki prokuratura shularni bu masalaga jiddiy yondashishi alohida masala hisoblanadi. Shu o'rinda yana bir narsa aytishimiz kerak. Bizning xalqimizda o'ziga xosligi bor. O'sha har bitta xalqni o'ziga, millatni o'ziga xosligidan biz yuz xotir qilamiz, qo'ni-qo'shnichilik deymiz, ertaga ko'z-ko'zga tushadi degan bir istihola bilan bu narsaga ko'z yumib o'tamiz. Afsuski, bu aslida bu befarqlik nazarimda va befarqlikning mevasini ertaga nafaqat ana shu oilaning o'zi, balki butun jamiyat tortadi. Bir jamiyatda agar bir noqobil shaxs yashar ekan, u qayerdadir bir faoliyat yuritar ekan, uni zarari tegmasligini ilojisi yo'q. Shunchaki jamoat transportini sindirib, buzib ketgan holatda ham bu jamiyatga aytgan zamonda yaqinda Gollivud bir ajoyib film ishladi, Joker. Uni ko'rish tavsiya qilaman. Albatta 18 plus nima sahnasida juda ham jiddiy sahnalar bor. O'sha yerda bir muammo yoritilgan, ya'ni bola muttasir ravishda yoshligidan do'pposlanib keladi. Unga o'sha shizofreniya tashxis qo'yilsa ham davolatilmaydi va u keyinchalik katta bir jinoyatchiga aylanadi. Ya'ni bolaga qanday e'tibor bersangiz, ertaga u sizga ko'zgu sifatida o'zingizni muomalangizni yoki o'zingizni qilgan ishlaringizni sizga ko'rsatadi vaqt o'tishi bilan, voyaga yetgandan keyin. Albatta. Va Safarbek shu o'rinda 4856 abonentidan shunday savol kelibdi. Ayrim blogerlar shu vaziyatdan o'zlari uchun PR sifatida ham foydalanishmayaptimi? Nima deb o'ylaysiz? Albatta, bor bundaylar. Bor. O'zlarini o'sha podpisiklar sonini ko'paytirish uchun bunaqa videolarga hech qanday izoh bermasdan shov-shov qilib buni ko'rishingiz kerak yoki voydot Madina Muxtorova farzandini 10 kun hibsda ushla yoki uni o'g'li ushlabdi degan sallahalar ostida chiqarilyapti. Bunaqa vaziyatda jamoatchilikka xavotir uyg'otmaslik uchun bunaqa sarlahalardan qochish kerak. Bunaqa videolar chiqarishda albatta chiroyli izoh bilan chiqarish kerak. Hech kimga zarar yetkazmaydi. Va asosli albatta o'sha izohlar bo'lishi kerak. To'g'ri. Albatta. Qonun doirasida chiqmasak hammasi yaxshi. Yana bir narsani so'ramoqchiman. Jamoatchilik nazorati ayni mana shu yo'nalishda qanchalik foyda beradi? Masalan, shunaqa zo'ravonlik umuman olganda jamiyatda bo'ladigan shunaqangi voqealarda jamoatchilik nazorati qay darajada muhim? Qay darajada yordam beradi? Jamoatchilik nazorati to'g'risida qonunimiz bor. U yerda hammasi batafsil yozilgan.
bu qonun kerakligi uchun davlat qabul qilgan bu qonun. Mm-hmm. Demak, jamoatchilik hech qaysi voqeada befarq qolmaslik kerak. Unga yetarlicha reaksiya bildirish kerak, o'zining munosabatini bildirish kerak. Shunda o'sha mas'ul tashkilotlar ham, fuqarolar ham yoki boshqa shaxslar ham qonun doirasida harakatini amalga oshiradi. Ha, yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bu o'zimning fikrim. Hozir aytib o'tdingizki, agar uni kimdir borib aytish shart emas, balki ko'rgan inson ham shu haqida tegishli joylarga murojaat qilishi mumkin. Ayrim holatlarda to'g'risini aytadigan bo'lsak, farzandlar ham bir xil ishlar qilib qo'yadi. Balki ota-onasiga yoqmaydigan bir qanaqadir cheklab qo'ygan yoki mana shu ishni qilmagin, o'zingga bu foyda deb aytadigan ishni qilib qo'ysa yoki bir nojo'ya ish qilib qo'ysa, bexosdan asabiylashgan holatda ham yuziga bir tarsaki tortib yuborishi mumkin. Mumkin. Bu yuziga bir tarsaki tortib yuborishni zo'ravonlik deb qabul qilish mumkinmi? Nima deb o'ylaysiz? O'zini qiynamagan odam o'zini ertadan keyin o'sha o'zingiz aytsangiz yuz qotadi-da, u bir marta uradi, ikki marta o'tadi. O'zini qiynashdi, ya'ni boshqa metodlardan foydalanishni xohlamagan, vaqtini tejagan ota yoki ona shu usuldan foydalanadi. Maylimi Zafarbek, qo'shimcha qilsam, Oxinjon, shu o'rinda bilasizmi, mana shu tarsakini zo'ravonlik ekanligini bola hali tushunmaydi. Chunki u o'zini hali huquqlarini yaxshi bilmaydi. Ana shu tushirilgan beozorgina tuyulgan tarsakining zo'ravonlik ekanligini ota-ona o'zi tushunishi kerak. Chunki bola hali unga nisbatan na ruhiy, na jismoniy zo'ravonlik o'tkazilayotganini tushunmaydi. Chunki bola borligi bilan ota-onaga ishonadi, orqa qiladi, ularga suyanadi va har doim ota-onasini haq deb biladi. Va tarsak ham haqli tushirildi, demak ota-onam to'g'ri aytishyapti deb ko'zlarida yosh bilan ota-onasi kechirim so'rashga harakat qiladi. Eng qizig'i o'ziga xulosa qiladi. Albatta, biz kattalar esa o'sha yuqorida siz aytgan o'sha dangasalik, erinchoqlik yoki o'z ustimizda ishlashni xohlamaganimiz uchun qo'l ostimizdagi eng qulay, eng oson va eng zararli usuldan foydalanishdan to'xtamaymiz. Afsuski, bu destruktiv usullardan hisoblanadi, chunki ana shu yuziga tushirilgan tarsaki bir kun onaning o'ziga sovuqqina nigoh bilan yoki bir istamaygina berilgan alik bilan, salom bilan qaytib kelganda u holatni hech kimga ravo ko'rmaymiz. Yana shu o'rinda Zafarbek, yuqorida siz mana shu savoldan kelib chiqib o'zini PR uchun ham foydalanyapti degan fikrni aytdingiz. Men shunga qo'shimcha qilib shuni aytgan bo'lardim. Bu hikmat xalqimizga allaqachon ma'lum. Birovning fojiasida aslo o'zimizni baxtimizni qura olmaymiz. Shunday ekan, azizlar, har birimiz o'z hayotimizga, oilamizga, farzandlarimizga nimaniki bersak, shuni olishimizni unutmasligimiz. Nima uchun aytdimki, barnopa bu yuziga oddiygina tarsaki tortib yuborishni bexosdan bo'ladigan voqealar, nimaga aytdim, ertaga albatta ko'payib ketmasin, yuzimga bir tarsaki tushirdi deb shikoyat qiladigan insonlar ko'payib ketmasin. Albatta, zo'ravonlik bu umuman boshqa narsa. Bu haqiqatda Madina Muhtoromaning farzandiga qilingan u olgan jarohat, u menimcha haqiqatda chidab bo'lmaydigan, aytish kerak bo'lgan mavzu hisoblanadi. Shunday ekan, oddigina tarsakini ham menga yuzimga tarsak urib yubordi deya shikoyatlar ko'payib ketmasin. Balki shundan xulosa chiqaradigan insonlar ham ko'paysin degan maqsadda aytmoqchi edim. Zafarbek, sizga katta rahmat. Ko'pchilikni e'tiborini tortgan mavzu yuzasidan biz bilan suhbat qurganingiz uchun, fikringizni bildirganingiz uchun sizga alohida tashakkurimizni izhor qilamiz. Salomat bo'ling, yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Azizlar, demak, mana shunday nuqtalarda bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Har bitta insondan bu dunyoda undan keyin qilgan yaxshi amallari solih farzandlar yodgor bo'lib qoladi. Har birimizga solih farzandlarning ota-onasi, ibratli jamiyat a'zosi bo'lish baxti nasib etsin. Aziz teletomoshabinlar, sizlar bilan ertaga qadar xayrlashamiz. Erta soat 9:00 da O'zbekiston telekanalida Oydin hayot live talk show'sida jonli tarzda ko'rishguncha omon bo'linglar. Salomat bo'ling. Xayr. Rahmat.